litseyda dars bergansiz, ustozlik qilgansiz, IELTS-ga bollarni tayinlagansiz, mana Amerikaga keldingiz, mana shu ma'lumotlarni o'rganmoqchi. Nima katta farqi nimada bo'lgan? Eng katta farqi. Menimcha endi ochig'ini aytadigan bo'lsam, eng katta farqi bu o'qituvchilarning saviyasida bo'lgan deb bilaman, chunki har bitta fanni o'tadigan shu instruktorimiz, shu universitetdagi professorlar hammasi faniga mukkasidan ketgan, juda ham sevadigan. Xodimlar. Yana bitta farqi, shu IELTS o'qitgansiz, nima ingliz tili bilan o'sha ustozlik qilgansiz dedingiz. Bu yana qiziq voqea, shu technology professor bilan gaplashib turganimizda, "Well, your English is good, like you must have practiced this language for a long time," dedi. "Yeah, I got like IELTS 8.5," dedim. "Yeah, what is that?" dedi. "It's like TOEFL like language test," dedim. "TOEFL, I've heard about that," deb qo'ydi. Endi ularga tushunchasi yo'q ekan IELTS nima, TOEFL haqida eshitgan, lekin bilmaydi. Shunda bilganman. O'zbekistondan bir qadam chiqqanimda, uje IELTS balim haqida odamlar so'ramaydi.